Men Husanov Yunusalov Farg'ona politexnika institutida dars beraman. Birinchi kurslar uchun asosan mexatronika asoslaridan amaliy mashq va ma'ruza darsini olib boraman. Men shu Transformers Education kursining birinchi oyligida yo'q darslarda biz o'zimiz kutmagan natijalarga erishdik va ularga o'ylaymanki, bu davomida 3 oylik kurs davomida biz programma bo'yicha yuksak natijalarga erishamiz. Hozirgi kunda bu Transform Education'dagi qo'lga kiritgan yutuqlarni ko'rib, o'zim ham xursand bo'lib ketyapman. Bizda ham xuddi shunaqa narsa institutda bo'lishini o'zimga niyat qilib qo'yapman. Hozir o'rgangan narsamiz bilan biz talabalarga o'rgatib, hattoki bir oy davomida biz musobaqaga chiqishga ham o'zimizga niyat qilib qo'ydik. Shu Transform Education'da bir oy o'qish natijasida. Bu o'ylaymanki, biz kelajakda bu mexatronikani rivojlantirishga o'zimizni Farg'ona politexnika instituti nomidan va talabalar nomidan o'z hissamizni qo'shishga harakat qilamiz. Va qolganlarga ham xuddi shu Transform Education kurslariga qatnashishga qo'rqmasdan qatnashishni tavsiya qilamiz. Chunki bu yerdagi dars o'tilayotgan narsalar hammasi nazariy emas, amaliy ko'rsatilib o'tiladigan darslar va qiziqarli holatda o'tiladigan darslar bo'lishini o'zimiz o'z ko'zimizdan ko'rdik va qolganlarga shuni tavsiya etamiz. Elmiroz aka ustozimiz bilan gapiradigan bo'lsak, bu ustozimiz juda ajoyib. Bizga bilimini ulashishi shunaqa nima qiladiki, biz undan shuncha narsa kutamizki, u bizga shunaqa berishni mehr bilan beradiki, o'zimizdan nima qilamiz misol. Hayratda qolamiz Elmirojonning dars o'tishidan. Bizga ignasini ipigacha bizga sodda qilib tushuntirishga harakat qiladi doim. Va bunga ham erishyapti deb o'ylaymiz. Elmirojonni kelajakda ishlarga rivoj tilaymiz va shu bizga o'xshagan va bizdagi keyingi yoshlarga xuddi shunaqa darslarni o'tishni ko'proq darslar o'tishini va ko'proq foyda keltirishini tilab qolgan bo'lamiz. O'sha fursatdan foydalanib shu Elmirojonga siz o'z minnatdorligimizni o'sha Transform Education kursimiz nomidan va Farg'ona politexnika institutidagi mexatronika dars o'tadigan donalar nomidan katta minnatdorchilik bildiramiz.